Onalarimizdan olib ketgani Crystal Gardenga keldik. Mana ko'rib turganingizdek, kislorodga to'la atmosfera, haqiqiy odzifni o'zida eshitamiz. Hormaylar. Biz готов deydi-yu. Antaliyaga kelganda kelibsizlar-ku? Opa, qovurang 10 kun, 15 kun. Kela maza qilamiz. Qarzdan oldingizmi? 60 yoshda kelib 50 yosh bo'lib ketyapman. Lolapam qamoqchi ekanlar, ulan. Пожалуйста, Remala, давай. Endi dam oldik reklamasini olamiz, endi rozi bo'lasizlar endi. Borini aytaman, mazza qildik, lekin ko'p qolishni xohlamadik. Chunki Ozgina ozgina sozgina. sozgina, hamma joy ухажение zo'r. Oy, sizga ham yoqdimi? Отлично. Fotimaga sizga ham yoqdimi? Vayrasi mazza. Nimasi imindan? Havasi yaxshi. Hamma har tomonlama yaxshi. Mazza qildik, dam oldik. Masalan, muomalalar. Telefon qilib qarashmayapti bizga, hozir janjal qotdi deylar. Va yo'q, unaqa demaydi. Ommaxonam bor ekan. Zo'r tushdi mana. Endi Aziz akam oylarni 35damiz. Rosa mazza qildi, u gap bo'lishi mumkin emas lekin. Ovqatlarga gap yo'q. Da. Mazza. Hammasi vaqtida anaqa qildik. Уже bu kristal shu darajada bizga родной bo'lib ketdi. Ishchilari ham hammasi yaxshi ekan. Umuman xizmat nimasi yuqori darajada bo'ldi. Ayniqsa oshxonada. Hammaligiga rahmat. Alohida shaliylari bor, xolislar kattaroq joylari ham bor. Eng yaxshi tomoni tog' bilan shunday o'ralganda o'rtoqlar. Sizlar ham bemalol oilani, uydagilarni olib chiqsanglar bo'ladi. Hamma sharoitlari bor. Pitание deysizlarmi, licheniyami, massaj, shunga o'xshagan haqiqiy sanatoriy. И plus dam olib ketishadigan joy. Crystal Resort. Rahmat. Doimgidek onalarimizni rozi qilib qaytadan uyga yuborishyapti. Uje 2 yil ichida 4-5-marta chiqishlik esa.